mayli qani o'sha 400 gram qonimni bersam o'sha yigitga pochkamni donorlikka sotmoqchi ham bo'ldim. Уже mahalla raisi ham chiqarib yubormoqchiman. Uchta navaram ko'chada qoladimi deb jonim hali bolalarim ko'chada qolyapti mani. Уже ichim to'lib ketgan, pichoqim ham shunday yorsa ichlarim to'lib ketgan zardob. Iltimosim shu mani. Boshqa gapirolmayman. Sog'lig'im ham mayli o'z yo'liga, bu yoqqa yoshim o'tdi, bu yoqqa qancha yashayman bilmayman. Lekin bolalarim ko'chada qoladi mendan keyin. Alaykum. Men Qurbonova Zamira Rustamovnaman. 8 ta qiz, 1 ta o'g'lim bor. Masha Yunusobodda 3 qahramon Darxon mahallasida 133-chi xonadonda yashayman. Kam ta'minlangan ro'yxatda turaman. Boquvchisini yo'qotgan degan. Qurbonova Sevinch qizim mana bundan 2 oy oldin birdaniga quloqqa qattiq shamollash bilan yiringlashga o'tib ketdi. Hozir mana apparatsiz hech narsani eshitmaydi, apparatda eshitadi. Shu yordam so'rab keldik. Hozir mana mashi qattiq shamollash yiringdan orqa miyaga beryapti deyapti. Bolani ikkita anaqasidan yiring oqyapti dedi. Birinchi lecheniyasidan ancha xudoga shukr, даже o'sha gnoylarini ham ekib ko'rilar ekan meditsinada, o'shalarni ham qilib ko'rishdi. Ancha yaxshi hozir. Endi shu ikkinchi etapiga lecheniyasiga yotish kerak. Keyin men o'sha obshi hammasini hisoblab yozib chiqishgan paytida 20 million deyilgan. O'sha 20 millionni o'sha Toshkent shahar hokimiyatidan o'sha xat hujjatlarini ham olib keldim hozir. O'sha xat hujjatlarida ham 20 million deb yozilgan. Botta qilinadi. O'sha Indiyadan kelgan professori hozir bizada. Agarda biz o'zimiz alohida o'chirtga yozilib anaqa qiladigan bo'lsak, unga ancha katta mablag' kerak ekan. Endi biz anchadan beri qatnaymiz uchun biz sizlarga shunaqa anaqa yordam bo'ladi deb shunaqa deb aytishdi. Mashi meni ko'rib turganlar. Shu qizimga yordam beringlar. Dunyo turguncha turinglar mana. Nima duo qilinglar, ja bo'lmaganda duo qilinglar, shu qizim tuzalib ketsin. Shuni operatsiyasiga yordam beringlar, xudo xolasa. Xudo shu qizim yaxshi bo'lib ketsa, yaxshi bo'lib ketganda ham bitta video chiqaramiz, xudo xolasa. Mana shu ekraningizga chiqqan kartaga mashi bizani gap bo'l, bizaga bizani karta bo'ladi. Masha qizimga yordam berishinglarni so'rayman. Iloyim hammalardan Xudo rozi bo'lsin. Hammalarga katta rahmat. Assalomu alaykum. Avvalambor, men Ayupova Dilnoza Zairovna, Toshkent shahrida tug'ilganman. 3 ta farzandim bor, 2 o'g'il, 1 qizim bor. Kelinim bor, 3 ta navaram bor. 2009-yil Man oldim o'sha Semenya obshitida yashardim. 2009-yil uyimga sotuvga qo'yilganda uyimni kengaytirish maqsadida bitta makler aralashib qolgan o'sha paytda ana qilib 1500 ga sotilgan. U uy pulga men boshqa joydan uy ola olmaganman. Makler shunda aldab ana qilib ketib qo'ygan. Shundan uysiz qoldik. Shu 2009-yil dan biri kvartira yashayman. 2009-yil oktyabr noyabr oylaridan prezident devonlariga xat yozdim. Keyin O'zbekiston ovozi gazetasiga murojaat qildim. Inson huquqini himoya qilish konstitutsiya nimasiga murojaat qildim. U paytda Zangiota tumani edi. Zangiota tumani hokimiyatiga murojaat qildim. Yillar mobaynida menga qoniqarsiz javoblar keldi. Investitsiya dedi, undan kimoshchi savdosida dedi. U paytda bolalarim yosh edi. O'zim 4 marta operatsiya bo'lganman. Hozir mana
белімді позвоночнигім бар, кейін кіндігімді позвоночнигімді грижа бар, кейін мана кіндігімді грижа бар. Операциядан кейін шу енді мана яш өткеннен кейін кесалған болдік. Ағыр ішлігім ярамай қалдым ма өзім. Кейін Ташкент туманы ажыралып чыққаннан кейін яна бір аризе азып чыққанымды Zangiota tumaniga ajralmasdan oldin yozgan ekanman. 280-chi ochirtka qo'yilgan edi qurilish investorlari tomonidan. U yana yillar o'tgandan keyin u ochirt yo'qoldi. Keyin yana bir yozdim, mana bultur 20-dekabrda yozdim 285-chi qaror bilan Xotin-qizlar qo'mitasiga. Endi hozir ko'rib chiqamiz dedi. Hali qurilish qachon boshlanadi? O'shanda murojaatingiz yana boshqatdan qilasiz dedi. Hozirgi vaqtda men yashab turgan joyimdan 7 yil yashadim kvartirada. O'sha yerdan ham chiqarib yubordi hozir uy egasi. Endi bir tomondan u ham haq, uy joyim quraman dedi. Endi izbushkada yashardik biz. 3 ta navaram mana o'sha yerda tug'ildi. Men 2012-yil MTS-la yo'qolmasdan oldin avgust oyida bitta vrachni ham topgan edim. Ilojim bo'lmagandan pochkamni donorlikka sotmoqchi ham bo'ldim. U vrach Lola degan ismli ayol edi, Namanganlik. Keyin o'sha MTS-la yo'qolgan o'sha birdaniga avgust oyida yo'qoldi. Men u Lola pani ham keyin telefonlarni yo'qotib qo'ydim. Mana hozir endi nima odamlarga yordam berish xolayman. Mana birinchi guruhi qonim. Yaqinda ham mana institut gematologiya bilan ana qilib bitta oq qon yigit bor ekan, o'shanga gaplashdim. Mayli, hanna o'sha 400 gram qonimni bersam o'sha yigitga bizdan faqat savob ish qoladi, lekin men o'zim ham savob talabman hozir. Qizimni hozir mana sovchilar kemiyati 26 ga chiqdi, uy joyi yo'q deb. Mana o'g'lim 27 ga chiqyapti, o'ylantira olmayman ikkinchi o'g'limni. Birinchi o'g'limni o'ylantirdim, qudam tushunadigan odam edilar. Mayli, qizlarni berdi endi. Xudoga shukr, nolimayman 3 ta bolamdan, hammasi aqlli, xushli, ichmaydi, chakmaydi, yomon yo'lga yurmaydi. Bolalarim tanisa, lekin ishlab pul topishyapti, lekin mashinasi ikkalovniki ham arendada. Arenda pulini qachon ular qutiladi? Qachon men u hokim etgan bosh biznes 30 millionni men qachon yig'ib unga hokimiyatga topshiraman? Uni men va'da qila olmayman hozir. Agar iloji bo'lsa, men Shuhratjonni qilayotgan ishlaridan ko'pchilik rozi bo'lyapti. Men ham eshitib, bularga panoh izlab keldim, men ilojim yo'q hozir. Uje mahalla raisi ham chiqarib yubormoqchiman. Uchta navaramgima. Uchta navaram ko'chada qoladimi deb jonim hali bolalarim ko'chada qolyapti meni. Iloji bo'lsa yordam so'rayman. Prezidentimizdan yordam so'rayman, qolaversin mana Shuhratjondan yordam so'rayman. Uje ichim to'lib ketgan, pichoqim ham shunday yorsa ichlarim to'lib ketgan zardob. Todda baqiramayman, bolalarim yig'lamay ona deydi. Kimga yetishimni bilmayman dardim. Ilojim yo'q boshqa. Iltimos qilaman prezidentimizga yordam bersinlar, Shuhratjon tanlar sog' bo'lsin, shunaqa yaxshi insonlar dunyoda ko'p bo'lsin. Iltimosim shu mana. Boshqa gapirolmayman. Mani faqat muammoim shu.
sog'lig'imni mayli o'z yo'liga, bu yoqqa yoshim o'tdi, bu yoqqa qancha yashayman bilmayman. Lekin bolalarim ko'chada qoladi mendan keyin. Hamma narsadan uzib to'yganman. Hayotdan ham, erim butun odamlardan ham uzib to'ydim. Bu aldov-saldovlardan ham to'yib ketdim. Yaxshi deb suyangan odaming orqangdan kelib pichoq urishdan to'ydim.